Assalomu alaykum azizlar. Omonmisiz? Yaqinlaringiz sog'-omonmi? Bir necha kun oldin Sevunlida sizni bir kelinchak kutyapti deb xabar berishdi. Kesam 3 oy avval turmushga chiqqan yosh kelinchak. Onamni hayotini ekranga olib chiqing. Shoyat o'zini ko'rib bilib bilmay birovni gap qilishdan tilsa dedi. Xo'sh, kelinchak aytib bergan voqeani bugun sizlarga havola etmoqchimiz. Ha, yaxshi o'tirib ketishdi. Ha, qizingizam ma'qul keldi deb aytib ketishgandi-ku. A bu gap yana qayerdan chiqdi? Ha, yo, o'rtoq, xafa bo'lmayman, aytaver. Bu yerda bir gap bor. Tushunarli. Xafa bo'lma, Noila. Tushunadigan odamlar uchrab qolar. Ha, mayli, xafa emasman. Taqdirda. Mayli. O'zimizni tushunadigan biror odam uchrab qolar. Bo'pti, yaxshi o'tirgin. Men ishlarimni qilay. Mayli, o'rtojon. Onam to'g'ri aytgan ekanlar. Ajrashganing farzandlaring taqdiriga xalaqit qiladi deb. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi qizim? Ajrash oson. Bolalaring nima bo'ladi? Ertaga qizingni uzatasan, o'g'lingni uylantirasan. Keyin oyijon. Yaxshilab o'ylab keyin qaror qildim. Bilib qo'y qizim. Ota-onasi ajrashgan degan gap bolalarining peshonasiga tamg'a bo'lib qoladi. Yaxshilab o'ylagin. Eh, onajon. Haqiqatni bilganingizda o'zingiz ajrashtirib olgan bo'lardingiz. Afsus, hammasini sizga ayta olmayman. Ziyodaxon, jiyanim bilan anchadan beri o'rtoqmisizlar? Ha, o'qishga kirganimizdan beri 4 yil bo'ldi. Ha. Jiyanim sizni juda maqtagandi. Oilangiz haqida menga ma'lumot bersangiz. To'g'risini aytaman, berkitmayman. Ota-onam yoshligimda ajrashgan. Bu qanaqasi bo'ldi? Bu haqida menga jiyanim indamagandi. Bizning munosabatimizga ota-onamning nima aloqasi bor? Bilasiz, qush uyasida ko'rganini qiladi. Shuning uchun ham oila qurayotganda oilasi, ota-onasi tak-tugi surishtiriladi. Boshqalarni bilmadim-u, bizning oilada shunaqa. Nima bo'lgan taqdirda ham ayol kishi sabrli bo'lish kerak. Axir siz bilmaysiz-ku onam nima uchun ajrashganliklarini. Bizni oilada ajrashishni nomus qilishadi. Mayli. Bekam post oilani farzandini degan. Yaxshi qoldi. Xafa qilib qo'ydim shekilli. O'zi boshqacharoq tushuntirsam bo'lmasmidi? O'zi hammasiga jiyanim aybdor. Surishtirib, keyin tavsiya qilmaydimi? Qizim, nima bo'ldi?
Oyijon. Agar vaqtni orqaga qaytarib bo'lganda otam bilan ajrashmagan bo'larmidingiz? Bu nima degani, qizim? O'zim shunchaki afsuslanmaysizmi demoqchiman. Biron nima bo'ldimi, qizim? Yo'q, o'zim shunchaki. Ayol kishi sabrli bo'lish kerak degan gaplarni juda ham ko'p eshitganman. Balki siz ham sabr qilganingizda hozir boshqacha bo'larmidi? Ha, ayol kishi sabrli bo'lish kerak. Lekin qizim, sabr qilib bo'lmaydigan narsalar ham bor. Kechiring, oyijon. Choyingizdan qo'ying, qizim. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Ko'p yashang. Oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Ha, bola. Yaxshi. To'y charchoqlari endi bilinyapti. Obid qani? Ular uxlayotdilar, oyijon. Voy, shu paytgacha? Ishga borish kerak-ku. Boring, o'g'ling. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Obid aka. Obid aka. Turing, oyijon chaqiryaptilar. Tursangizchi? Bor ketgin. Chiqaman o'zim. Oyijon, chaqirib keldim. Xo'sh keladilar. Qizim, Obidjon mehmonxonada uxladimi? O'zim ham bilmadim, oyijon. Kecha charchab kelib, mehmonxonada uxlab qoptilar. Ha, mayli. Choyingiz iching. O'zim gaplashib qo'yarman. Aytgandek, eringizga bu narsa tayyorlab qo'ying. Xo'p, bo'ladi, oyijon, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechasi yana yarim kechada keldingmi? Bu nima yurish? Kim aytadi seni yangi kuyovdi? Yurish meni nima qipti? Kechasi bilan daydiganing avtobasharingdan ko'rinib turibdi. Yaxshi ham soddagina qizni olib berdi. Hali hech narsani tushunayotgani yo'q. Oy, ertalabdan boshlamay, iltimos. Tushunsang-chi. Axir hali chillang chiqqani yo'q. Qayerlarda yuribsan kechasi bilan? Qanaqa chilla? Eskichi gaplaringizni qo'ying. Kerak emas. Nimaga mehmonxonada uxlading? Yangi kelinni bir o'zini yolg'iz qoldirganing nimasi? O birov uyi bo'lsa, qo'rqsa, u hali o'rganmagan bo'lsa. Oyo, endi qayerda uxlashimni ham siz hal qilasizmi? Shoshma. Qani qo'lingni berchi.
ko'rsat deyapman. Bu nima? Nima bu? Yana boshladingmi? Uylantirsam eshushini yig'ib olasan deb o'ylagandim. Axir birov guldek qizini xotin qilib olding. Hech bo'lmasa meni o'ylamasang, mana shu xotiningni o'ylasang-chi. Nega unga rahmim kelish kerak? Siz rahmingiz keldimi? Bangiligimni bilib turib uylantirdingiz. O'zidan o'ylamadingiz-ku? O'g'lim bir bangi bo'lsa bebaq bo'ladi deb o'ylamadingiz-ku, oyi? Sekin gapir. Namuncha baqirasan, eshitib qoladi. Men nima qilgan bo'lsam, seni o'ylab qildim. O'z bolangiz uchun boshqa ham bolasini qurbon qildi. Shunaqami? O'chir. Kelyapti. Ha qizim, tuxum qoryapman oyijon, xasta tayyor bo'lib qoladi. Haligi bugun kelinni olib, u yoq bu yoqni aylanib kelinglar, xo'pmi? Siz ham uyda o'tirib zerikib qolgandirsiz. Yo'q, ay oyijon. Yo'q demang. Hozir yurib oladigan paytingizlar. Hali bolali bo'lsangiz, shundoq ham uyda o'tirasiz. Bugun ishtaha kerak ekan, xo'pmi? Chiroyli yasanib, u yoq bu yoqlarni aylanib kelinglar. Hamma ko'rsin Nasibaxonning kelini qanaqa baxtliligini. Tushundingmi? O'g'lim? Hamma ko'rsin. Biz qanchalik baxtli oilaligimizni, shunaqami? Ha, ko'rsin. Tuxumingizga qarang. Xo'p, bolay doijon, hozir. Ishlarini qilib yuribdimikan. O'ylantirsam, o'zgaradi deb o'ylagandim. Xato qilibman shekilli. Ish qilib oxiri bahayr bo'lsin-da. Xudoim o'zing inson ber. Tinchlik bo'lsin-da ish qilib. Obid, to'xta. Bu nima ahvol, ha? Oyi, hali uxlamadingizmi? Atay siz uxlaysiz deb kech kelganimni qarang. Basharang qursin, basharang qursin. Otangni kuydirib-kuydirib o'ldirding. Endi meni o'ldirmoqchimsan? Ovozingni balandlatma. Xotining eshitib qoladi. Ha, oyi. O'chir, o'zingni o'chir. Gapir. Nima yetishmaydi senga? Nima yetishmaydi? Butun boshli firma qolgan bo'lsa otangdan. Uy joying bor, guldek xotining bor. Hammasi qilib yashasang bo'lmaydimi? Man kuydirib-kuydirib meni ham o'ldirsang, keyin tinchiysanmi? Oy, hammasi joningga tegdi, bor. Nima joningga tegdi, a? Mani gaplarim joningga tegdimi? Odamga o'xshab yurma, senga gapirmayman. O'g'lim, bitta o'g'limsan. Men seni urishgim kelmaydi. Lekin bunaqa ahvolda, axir uylanganingga hech qancha vaqt bo'lgani yo'q. Qudalarim oldida, xotiningni oldida sharmanda qilasan-ku. Qo'ni-qo'shnilarga gapirmasa ham bo'ladi. Hoy, bo'pti. Men uxlab. Xotiningni yoniga bu ahvolda kirma. Yur, men xonaga bor. Yur. Obid aka? Obid aka? Obid aka, sizga nima bo'ldi? Oyijon! Oyijon! Obid aka, ko'zingizni ochsangiz-chi. Oyijon, oyijon qani Obid akamga nima qildi? Nima bo'ldi? Nima qildi? O'zingizni ochsangiz-chi. Bilmadim, suv ichaman deb chiqqandilar, kelmaganlariga xabar olsam, shu yerda yotibdilar oyijon. Hozir tez yordamni chaqiraman. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Ovozingizni chiqazmang. Kerak emas tez yordam. O'zining doktori bor. Hozir chaqiraman. Nima?
Oyjon, men ham to'g'ri tushuning. O'g'lingizni be'tiborligiga kech kelishiga chidab kelyotdim. Lekin dori qabul qilayotganiga ko'z yuma olmayman. Qizim, sizni tushuntiraman. Hozir hammamizga ham qiyin. Lekin homiladorsiz. Qorningizda bolangiz bilan qayoqqa borasiz? Oyingiz uyigami? U yerda qanday yashaysiz? Oyingiz bor yo'g'i nafaqa olib kun kechiradigan ayol. Bu yerda har qalay yeganingiz oldingizda yemaganingiz ketingizda. Obidni davolaymiz. Yaxshi doktor bilan gaplashib keldim. Xudo xolisa farzandi tug'ilsa yaxshi bo'lib qoladi. Har qalay yomon bo'lsa ham bolasi otasi-ku. Oyjon, nega meni aldadingiz? Boshidanoq giyohvand ekanliklarini aytganingizda turmushga chiqmasdim. Uylansa insofga kelib o'zgarib qoladi deb o'ylagandim. Siz sabr qiling qizim. Sabr qiling. Mana shu uy-joylar hammasi sizniki. Faqat chiday, xo'pmi? Pul kere. Bola. İkide farzandli buldun. Gap katta odamsan. Belki endi es hushini yig'olarsan. Allohga shukr. Yaxshi ham farzandlaring sog'lom tug'ildi. O'g'ling bor, qizing bor, guldek xotining bor. Nima yetishmaydi senga? Nima yetishmaydi? Pul yetishmaydi o'y. Tushunyapsizmi? Pul yetishmaydi. Pul yetishmaydi? Hamma narsani sotib yo'q qilding-ku. Butun boshli firmani sotib pulini allam balo narsalarga ishlatding. Uyda olib chiqib sotmagan nimang qoldi, ha? Nimang qoldi? Şu yük oldu. Yük sotu pulunu veriyorsun hangi? İzince oydu ama. Bu yük satılmaydı. Mantırı yeken ben. Bu yük satılmaydı. İkide kulağın bilen eşti oyun. Oye. Yük sotu bana pulunu veriyorsun için hepsi mi? Siz gelin ben bol, molu dünya kerem, iliman kerem. Kaysi kerek? Esini yığval. Uy-joyini sotib ko'chada yashaysanmi? Qariganimda ko'chada qolamanmi? Oy. Men baribir bu uyni sotaman. Tushunyapsizmi? Sotaman. Noila! Noila! Oye, chiqmin. Asal qizim o'zimman. Sen qo'rqma, xo'pmi? Nima bo'lsa ham qo'rqma.
Taşkarıya çıkmayın. Hop, ukinge karab otur. Ha. Ha, dedesi. Nege bakırız? Ne çakırken de yürüp çıkmıyorsun? Bollarını okulatı ötkendim. Bolla? Ha. Kimi bolas? Bunu mı diken istedesi? Sizi bollar ise. Beni? Ha. Men bangi busan. Menden sog'lom bola tug'ilish mumkin emas. Tushunyapsanmi? Naqa demin dadasi. Kimni orttirding? Bu nima deganingiz? Kimni orttirding? Kuydirdi bu bola mani, kuydirdi. İlgariga kuch quvvatim bo'lganda u yoq bu yoqqa borib davolatgan bo'lardim. Hozir pulim ham, imkonim ham yo'q bunga. Endi obid. Shu yo'ldan qaytmadiganga o'xshaydi. Oyjon. Ularni bu urushlarda mayib bo'lib qolsam kerak. Bolalar ham qo'rqibdi. Iltimos. Bir xonali uy bo'lsa ham obering. Chiqib ketaylik. Kelin. Quloqingiz karmi? Hozir aytdim-ku, pulim yo'q deb. Nimamga uy olib beraman sizga? Bolalarim ham dadasidan qo'rqadigan bo'lib qoldi. Ziyoda ham dadasi kelishi bilan bekin voladi oyijon. Şu hovlini sotib bo'lsam, bir xonali uy olib bering oyijon. Nima? Hovlini sotib? Bu hovli sotilmaydi. Eringiz shu ahvolda tashlab ketmoqchimisiz, bolam? Bolalarsiz xor bo'ladi-ku. Shuni xohlayapsizmi? Yo'q oyijon. Nima gunaqa deysiz? Xabar olib turamiz. Faqat shu sarxush bo'lganlarda qochishga joyimiz bo'lsa bo'ldi oyijon. Esingizda bo'lsin. Bu hovli hech qachon sotilmaydi. Shu gapim quloqingizda bo'lsin. Kim o'g'limni oxirgi kunigacha parvarishlab qarasa, bu uy o'shaniki bo'ladi. Xohlasangiz shu. Yoqmasa katta ko'cha. Assalomu alaykum. Obidaga yaxshi keldingizmi? Nega kirmayapsiz, yuring. Obidaga? Ering seni qimoriga tikdi. Nima? Men seni yutib oldim. Sen men bilan ketsang jonajon. Qoch qo'lingni ol. Obidaga? Baqirma. Obidaga nima qilsang, hozir zo'rlab olib ketaman. Qoch qo'lingni ol, yo'q. Qo'yma, oyijon. Nima bo'lyapti bu yerda? Qo'yib yubor qo'lingni. Qo'yib yubor dedim. Qo'yma qo'lingni, qo'yma. Yo'qol bu yerdan, yo'qol. Hozir militsiya chaqiraman. Kim bu? Oyijon, oyijon. Kim bu? O'z yerim meni qimorda yutqazib qo'yibdi oyijon. Yutqazib qo'yibdi. Shu gap rostmi? Shunchalikka bordingmi? Shunchalikka bordingmi? Dayus! Dayus! Yaramas! Yaramas! Basharing qursin! Odam bo'lmaysan-san! Qurib ket! Thank you.
ketishim kerak. Bu yerdan tezroq ketishim kerak. Bolalarim kelajak uchun ham ketishim kerak. Ortiq chidolmayman. Ortiq chidolmayman. Şeker koşayık. Kuvvet buladı. Oycan. Damağımdan su almadım. Ona kıma kızım. Mecburla içişin gerek. İmizlikli boğulayım var. Al iç. Oycan. Ki kızım az kendi iç ki. Doyup gittim. Çerçek gittim oycan. Kusura kızım. Kaltaklardan, xo'rlanishlardan to'yib ketdim o'yichon. Yig'la, yig'la qizim. Butun g'uborlaring chiqib ketsin. O'yichon, men o'ynab kulib yashagim keladi. Qizim, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'rmaganday bo'lib ketasan. Oye, men ham kimidir qattiq sevib qolsam ha? Oy, bu nima deganing? O'qishga zo'rg'a kirgan bo'lsang, o'qish haqida o'ylasang-chi? Mana bu klipni ko'ring. Qiz o'zini sevgan yigitini tashlab, boy bola bilan yurib ketdi. Keyin bola ham achchiq qilib boyib ketdi. Men ham bitta chiroyli qizni sevib qolsam-u o kız ki bitti boy bola bana yürüp gitse benim açıklı boy biterdim de zor bulardı de. Oy toba kıldım hazırlayan bor bosun ey. Ondan kora o kışke hareket kıl yakşı o kışke. Toba kıldım. Bu nima degenim bola? Doğru etes. Hazırlaşamam da oy. Benim boyligim siz kü. Bizni katta kıl günçe ne maşakatlarını başınızdan geçirmeliyiz. Hemen işlerini kıp gördüyüz ayı. Bazarga hem çıktıyız, köçelerini hem süpürdüyüz. Hemen biz üçün kıldıyız. Ha, okumayanım üçün bana şunu kıkılıp işleri kıp yurdum. O payını seni okutaydı bir hareket kıl yapma. O da rahmetli bu yüngem. Rası bizge yordamlar dikken idi. Ayı. Hiç esil olmayman dadamızlarını bir hormatlı görgen gelgenler. Bizlerini soğunar mıkenler he? Kuda oğulası. Eğer ben farzantliyip olsam, bolalarımın mekribanatı bulam. Hiç kaç onlarını taşlayıp koymayın. Eh, bolama. O'zining armonlarini bolalarda to'ldirmoqchi. Uni taqdiri qanday bo'larkin? Onasi ajrashgan deb biroq qiz bermasa-ya. Qon tortadi. O'g'li ham otasiga o'xshaydi deyishmasmikin? Ilohim tushungan oila uchrasinda. Hala. Oila. Sen beni bugün hayran kaldırdın. Videoyu talep kılasan deyip korkandım. Bilesen ki, benim uyum yok. Otom önemli ki. Talep kısayım olamazdın. Eee.
alimenti bermagani yaxshi bo'ldi. Baribir tayinli joyda ishlamasam. Bo'pti. Bolalardan xabar olib turaman. Xayr. Xabar olarmış. Bolalarını yonidaligida qaramagan, ketgandan keyin qaraymadi. İnsofsiz. İlohim farzandlarimni otasiga zo'riqtirmasdan katta qiling. Uzun yaxshi qiz. Yomon yiqilmadingiz mi? Yo'q, chiqsi yo'q. O'zimdan bo'ldi. Avtobusga kech qoldik deb. Yo'q, yo'q, ay menda yo'l kesib chiqdim. Uzr. Xavotirim o'qish kech qolmaysiz. Yuring, o'zim tashlab qo'yaman. Yo'q, yo'q, kerak. Yuring, yuring, aybim yuvish uchun tashlab qo'ying endi. Uzr, mendan o'tdi-da, kech qolmaysiz, qo'rqmang. Yuring, yuring, tashlab qo'yaman. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi kelyapsanmi? Kiyimlaringni almashtir. Birga ovqatlanamiz, qizim. Nima bo'ldi, oyijon? Nega yig'ladingiz? Yo'q. O'zim bu qizim. Bora qol. Ayta qoling. Ayting, oyijon, nima bo'ldi? Shu sovchilar kelishgandi. Men ularga ovqat olib kiritganimda bexosdan gaplarni eshitib qoldim. Xo'sh. Ajrashgan ekan. Bekorga ajrashmagandir. Deyishdi qizim. Siqilmang, oyijon. Mayli, yaxshilikkadir. Axir biz bilamiz-ku nima bo'lganini. Bir palakatimiz aribdi, oyi. Siqilmang, oyijon. Kimlerini almıştım çünkü o kadar namusum var. Haber, haber. Ziyoda, ertaga oyim sovchilikka boradilar. Bahodir aka, uyingizdagilarga ota-onam ajrashganliklarini aytdingizmi? Ha, hammasidan xabarlar bor. Onam juda ham mehribon ayollar. Ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Qadalaxon, qadam yetdi, balo yetmasin. Farzandlarimiz hammasi ham baxtini, saodatini ko'rib yurishlik, to'ylarini ko'rishlik nasib etsin. Aytganingiz kelsin. Allohu akbar. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling.
Yaxşı mısınız? Rahmat, Xudoga şükür. Öz yaxşınız sağ ol. Xonadonlar tinchmi? Rahmat. Farzandlar hammasi eson-omon yurishibdimi? Rahmat. Şu endi gapni muddaosini aytadigan bo'lsam, sizni uyingizga sovchilikka keldim. Rahmat. O'g'lim şu qizingiz haqida juda ko'p gapiradi. Menimcha şu qizingizni o'g'lim yaxshi ko'rib qolgan. Kızım indemegendi. Lekin şu desem, oğliyiz bilər mikirlər. Biz dadası bilən acıraşkanmız. Sizləri oylaylar ki doğru ki masak kere. Vay, kuysayız ki buna ki geplarını. Mana, mesela benim otağınım, benim yaşlıgımda acarıp gitişken. Endi şu kattalar kılgan işleri üçün ularını çıkargan ne deydik hali hoşları üçün farzandlarımız cevap veriş gerekmez. Bu yoqdan hiç xijolat bo'lmang. Men ham doğru düşünemem. Rahmat opa. Juda ham tushungan ayol ekansiz. Rahmat. Endi bu hayotda nimalar bo'lmaydi deysiz? Şu farzandlarımızın baxtını, sağlığını, bundan keyingi hayotini yaxshi chiroyli qilib iziga qo'yib bersak, yo'lga qo'yib bersak, shuni o'zi biz uchun katta baxt, katta sharaf. To'g'ri mi? To'g'ri opa. Yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Bo'lmasa siz o'ylab ko'ring, maslahatlashib ko'ring. Qarindosh urug'lar bilan, kattalar bilan. Xudo xohlasa, men yana kelaman. Mayli. Qani, ilohim amin. O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin, to'yxona bo'lsin, farzandlarimiz baxtini bersin. Alloh akbar. Sog' bo'ling, xushvaqt bo'ling, xushvaqt. Ey, rahmat. Voy qizim. Rasiyam açılıp gitmişsin. Bırak yaraşıptı. Fuh, opa yaman yaraşıptı yekuniyiz. Bunu patçayın sağlığı geldi. Aycan dua kılıyım. Zekistan otken kedi yapmış. İlahi amin kız. Ay barıp ama kaydken. İlahim baktiğini koru yürüşlük menge nasip kısın. Nümeni ki uylegen bu sen parçası orduların amalga olsun kızım. Baktiği bugün. Ne kadar? Ay kızız armiye yemez. Zekistan otken kedi yaptı. Halit. To'yigacha bir hafta bor u halitdan shuncha ko'z yosh qilmanglar, to'yishga ulgurasizlar ularingga. Alo. Bahodir aka, mana hozir chiqyapman. Xo'p. Voy, qizim, bora qol, kech qolmagin. Xo'p bo'ladi, xo'p. Mayli, oyi. Oyi, mana opamni ham uzatyapmiz, ha? Endi meni ham uylantirasizmi? Voy, bolasi tushmaguri. Ha, uylangiz kelib qoldim. Avval o'qishni bitiring, yaxshigina oylik oling. Bunda bir bitta qizni boqadigan bo'lsangiz, keyin o'ylab ko'ramiz. Oho! O'qishni bitirib, yaxshi ishga joylashib, oyoqqa turgunimcha qarigan uylantirar ekansiz, toy, ha? Voy bolami. Ba'zan shunday vaziyatlar bo'ladiki, ajrashishdan o'zga chora qolmaydi. Bunday paytda ayolni ayiblash emas, balki qo'llab-quvvatlash kerak. Axir u ham bunday bo'lishini istamagan. Bugungi navellamiz birovni bilib-bilmay gap qiluvchilarni ko'zini ochishga harakat qilamiz va umid qilamiz. Hayır. Salomat bo'ling.